O'zbekiston Ozarbayjon dini bir, tili bir, biriga yaqin qadriyatlari o'zaro o'xshash ikki qardosh mamlakat. So'nggi yillarda ikki davlat o'rtasida savdo, iqtisodiy, madaniy, gumanitar sohalardagi aloqalar yangi mazmun mohiyat bilan boyidi. Ayniqsa qishloq xo'jaligi, xususan ipakchilik sanoat sohasida manfaatli kelishuvlarga erishilgani ushbu yo'nalishda istiqbolli loyihalarni amalga oshirish imkonini bermoqda. Muxbirimiz Said Nosir Usmonov Ozarbayjon Respublikasidan ayni yo'nalishda erishilgan natijalar xususida reportaj tayyorlab qo'ygan. Ozarbayjonning Boku shahri. Bu yerga tashrif buyurgan har bir mehmon poytaxtning o'zgacha tarovati, me'moriy yechimi, tarixi, buguni va ertasini ifoda qilgan betakror bino va inshootlardan hayratga tushishi tabiiy. Ayniqsa Icheri qalasi. Bu yerda bir maskan bor, Buxoro karvon saroyi. Tarixiy manbalarga qaraganda zaminimizdan yo'lga chiqqan karvonlar aynan mana shu yerda to'xtab o'tgan. Bu yerda savdo-sotiq mahsulotlari orasida ipakning ham alohida o'rni bo'lgan. Ipakdan hatto to'lov sifatida ham foydalanishgan. Birgina shu misolning o'zi ham qadim manzillar o'rtasida ipakchilik rivoji bilan bog'liq rishtalar borligini ko'rsatadi. Dini bir, tili bir-biriga yaqin, qadriyatlari bir-biriga o'xshash ikki qardosh mamlakat, O'zbekiston va Ozarbayjon. E'tiborli tomoni so'nggi yillarda ikki davlat o'rtasida nafaqat ijtimoiy gumanitar sohalarda, balki iqtisodiy yo'nalishda ham bir qator tashabbuslar ilgari surilmoqdaki, buning amaliy natijalarini misollarda ham izohlash mumkin. Birgina misol. O'tgan yilning o'zida ikki davlat o'rtasidagi o'zaro savdo hajmi 12% ga oshgan, lekin bugungi kun nuqtai nazardan olib qaraganda bu raqamni yetarli deb bo'lmaydi. Biz bejiz mavzuning bu jihatlariga e'tibor qaratmadik, boisi oxirgi yillarda aynan iqtisodiy sohada qishloq xo'jaligi yo'nalishida o'zaro hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha ko'plab loyihalar amaliyotga tatbiq etilmoqda. Ikki mamlakat o'rtasida bugun ipakchilik sanoati sohasida yangi qirralar kashf etilmoqda. Hamkorlikning yangi yo'nalishlariga asos solindi. Ushbu aloqalar rivojiga 2019-yil Baku shahrida bo'lib o'tgan Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashining navbatdagi sammiti va unda erishilgan kelishuvlar huquqiy asos bo'lib xizmat qilayotgani bor gap. Mo'lganda Ozarbayjonning Shemaxi, Qorabog', Sheki, Ganja, Naxchivon hududlarida qadimdan ipakchilik yaxshi rivojlangan. Ammo davrlar o'tgani sayin soha rivoji yangi maqsad vazifalarini ko'ndalang qo'ymoqda. Shu ma'no jahonda ipak sanoat sohasida 3-chi o'rinda turadigan O'zbekiston bilan hamkorlik qilishga ozarbayjonlik tadbirkorlarda katta qiziqish bor. Ana shu maqsad bugun hayotda voqelikka aylandi. Respublika ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi tashabbusi bilan Ozarbayjonning Sheki tumanidagi Azir ipaki korxonasida hamkorlikda yangi loyihalar hayot yuzini ko'rmoqda. O'zaro aloqalar hozirdanoq natija ko'rsatmoqda. Xususan shu kunlarda Xorazm viloyati agropilla korxonasi mutaxassislari Ozarbayjonda bo'lib turibdi. Ular tomonidan mazkur ishlab chiqarish tarmog'ida modernizatsiya ishlari olib borildi. Ish olib boryapmiz. Oldinlari bu yerda ipak ishlab chiqarilgan, lekin bozorbop shaklga kelmagan ipak ishlab chiqarish jarayonlarini shu jahon standartlari darajasiga olib chiqish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Dastlab ishni nimadan boshladingiz? Dastlab biz ishni O'zbekistondan mutaxassislarni keltirib, stanoklarni, dastgohlarni modernizatsiya qilish jarayonidan boshladik. Ularni qaytadan sifatli ipak ishlashga o'rgatish, dastgohlarda to'g'ri yondashish hozirdan ta'minlab, bugungi kunda sifat darajasiga erishildi. 2 million dollardan ortiq shartnomalarni ham imzolaganmiz. Bu ipak mahsulotlarini, ipak momig'i mahsulotlarini biz O'zbekistonga import qilishda hozir rejalashtirib, ular bo'yicha kontraktlar qilganmiz. Mana ko'rishimiz mumkin, bu bizi momiq ishlash seximiz hisoblanadi. Bu yerda pilla chiqindisi mana shu ahvolda chiqindiga chiqib tashlab yuborilgan. Bugungi kunda bu tashlab yuborilgan chiqindini biz hozirgi kunda qayta ishlab, bundan eksportbop mahsulot olishga erishildik. Bundan har bir kilogrammi jahon bozorida 20 dollar 25 dollargacha boradi narxi. O'zbekistonlik mutaxassislarning hamkorligidan erishilgan natijalardan ozarbayjonlik ipak sanoat sohasi mutasaddilari mamnun. Ularning qayd etishicha, shu paytgacha chiqindi sifatida qarab kelingan pillaning ikkilamchi xomashyosini qayta ishlash orqali undan eksportbop momiq ishlab chiqarishni yo'lga qo'yilgani korxona salohiyatini oshirmoqda. Buning uchun O'zbekiston tomonidan dastgohlar ham olib kelib o'rnatib berilgan. O'zbekiston o'lkasi bizim uchun do'st va qardosh o'lkasidir. O'zbekiston biz uchun do'st, qardosh mamlakat. Biz uchun o'zbekistonlik mutaxassislar bilan ishlash faxr va ulkan mas'uliyat. O'zbekiston sobiq ittifoq davlatlari orasida ipak sanoati sohasida eng birinchilardan bo'lganini yaxshi bilamiz. Bu sohadagi aloqalarimizga 2019-yilda ikki davlat rahbarlarining uchrashuvlarida asos solindi. O'zbekiston ipak sanoati uyushmasi bizga katta ko'mak bermoqda. Xususan korxonani yangi texnologiyalar bilan ta'minlash, ehtiyot qismlarini almashtirish, o'zbek mutaxassislarni jalb etish bo'yicha
aniq maqsadli ishlar qilindi va buning natijalarini bugun ko'rib turibmiz. O'zbekistondan mutaxassislar kelib, Xorazm viloyatidan, Toshkent viloyatidan mutaxassislar kelib, mana shu ipakchilikning zavodini modernizatsiya qilishda, uni yo'lga solish va yangi formatda ishlatish bo'yicha ularga ham tavsiyalar berishmoqda, hamda o'zlari ham bevosita ishtirok etmoqda. Pillalarni yetib beruvchi, masalan, Imishli va Saatli tumanlariga chiqib, u yerda mana pillachilik xo'jaliklarini ko'rdik. Biz nafaqat shu fabrikani rivojlanishga, balki pillachilik bo'yicha ushbu korxonalarda qanday qilib o'sha tuzoqlarni yaratish, tuzoqlardan foydalanish, pillachilik bo'yicha, pilla qurtlarini bo'yicha mutaxassisni olib kelib, u yerda ishlashiga bize yordam berib turibmiz. O'zbekistonning Ozarbayjondagi elchixonasi bergan ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda hamkorlik bo'yicha O'zbekiston-Ozarbayjon qo'shma hukumatlar aro komissiyasining 11-yig'ilishini o'tkazish borasida ham ishlar davom ettirilyapti.